Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi kurashning 4-qismi like mobni bo'ylar. Bugun shu yana bir bor ketdi challenge'imizga. Birinchi rolda, do'stlar, o'zim ham o'ynaganman bitta ikkita tekkandan. Uyim qayerdaligini bilmayapman bitta. Cho'pak do'stlar, hozir uchun do'stlar, uzr, ketdik. Kanalimizga men o'zi nima yasamoqchiman, fakki yasash kerak baribir. Ya bir blok yasasam bo'lar ekan sizga, faqat cho'pak. Bir kishiga bo'ldi menga, do'stlar, like. Bizga nima kerak o'zi? Fakkin eng zo'ri, anchadan beri fakkanim yo'q ekan ko'ngil bilan. Endi uyni sal bo'lsam yo'q bo'ldi, shuning uchun bo'ldi. Keyin tepa uyga ham qurish kerak, bunga ham qurish kerak. Sal issiqroq ham yaxshi tuzuk da bo'lar. Shuning uchun rahmat, ming rahmat. Tepa uyimizga ham qo'yib chiqaylik endi. Do'stlar, lozim bo'lar. Подписка bo'lishi esingizdan chiqmasin. Bo'ldi, bitta ikkita do'stlar, like bo'lar. Boshladik o'yinni. Do'stlar, bugun 4-qismi. Esimdan chiqib ketgan 4-qism bo'lsa yaxshi. 5 chiqishi ham mumkin. Endi 5 chiqadimi? Ha, ultra kuchayib ketamiz biz ham. Bugun 4 bo'lsa, qonishi yo'q. Kon topaylik endi. Do'stlar, kon topishimiz kerak. Lazmurut bormikan? Lazmurut. Bizda lazmurut kerak, lazmurut. Menda blok bor. Bu bir kuni videosini kunida bo'lganman ham. Keyin lazmurut kerak. Bu narsa bor bizda, faqat bitta lazmurut yo'q, do'stlar. Endi to'g'ri. Boshqa lazmurut bormi? Yo'q. Da. U kon topib olishim kerak. Da. Go'sht emas, menda steak bor, steak. Steak. Короче, like lovni bo'lar. Creeper. Tashi, creeper. O'zi bunday yursak o'zi chiqasdi, nega chiqmayapti? Mana shu tillardan yurasdim. 10 soat izlagan konim endi chiqdi. Lekin bu temir. Ya olmasa menga olmasa kerak emas, lazim kerak. Chiqdi. Kimdir qo'yib tashlabdi mana. Lazim. Kim endi ulanganman-da bir kuni. Ular video bo'lmaydi baribir bot. Hozircha bu ham. Do'stlar, like lozim bo'lar. Nechta like bo'lsa qilib beringlar do'stlar. Sizlardan nima ketibdi? Qaranglar, bitta olishda bir stek olyapman. Bir stek. Assalomu alaykum. Endi hali ko'mir bormi? Bormi bor ekan. O'zi chiqqan jon desa olmayman ham. Bola chiqdik. Mana shu bilan qilib tashlaganmiz hammasini. Lazimlik bor. Endi bizga nima kerak? Suv kerak. Endi mega dahshat kuchayib ketyapti. Suvsiz. Bir paytlar bo'lsa, bir paytlar undan zo'r bo'lsa. Lekin shunga o'xshab do'stlar, like. Nechiga chiqsam shuncha. Tushunmanda. Endi ustol. Nima kerak edi? Uchun olmas kerak. Bitta qilsam chiqadi. Tamam, qo'ysam ikki bo'ldi. Endi menga damlama kerak edi. Uch fit ajdar. Do'stlar, ba'zi videomda. Do'stlar, qisqasi o'zimga mayda daraja berarkan damlab oldim. Chunki buni daraja kerak-ku, menda daraja qachon bo'ladini ham bilmayman. Shuning uchun dahshatli yaxshiroq o'ynayapmiz bunda. Tuzuk o'ynayapmiz. Avvalgidan bo'troq emasmiz endi biz ham. Bo'ldi, endi kiyimimizni olsak bo'ldi. Olmos tiqilib yotibdi bizda. Biz boymiz. Bunaqa bor, oyoq kiyim bor. Bu endi bitta yesam ham bu bor. Endi nimalar bor? Bitta ishton yo'q. Ishton endi bor. Unda do'stlar, layklon bilan bo'ylar. Hali videomiz yaxshi bo'layotgan bo'lsa, like, podpiska bosib qo'yinglar. Biz ham shuncha mehnat qilyapmiz. Sizlar videoni ko'ryapsizlar, lekin like obuna bo'lmayapsizlar. Do'stlar, aytmoqchi, konkursimiz tugaydi. 5-qismgacha bo'lsa bo'ladi, boshqa bo'lmasi mumkin. Do'stlar, undan ham yaxshi kuchayib, undan ham zo'r bo'lib ketamiz hali. Sabr qilsanglar do'stlar, hali undan ham yaxshi qilamiz videolarimizda. Bunda ketdik endi. Bizga bar kitoblar kerak. Keyingi kunimizga, undan keyingi kunimizga Gezirga ketamiz. 5 bunaqada. Shuning uchun undan ham ko'p yaxshi videolar chiqishi uchun like va podpiska bosib qo'yinglar. Bu bechora sandiq ham qo'yib bo'lsa ham planshkadan bor, lekin bunga telefon yo'q-da. Mayli, короче, do'stlar, like qo'yinglar. Podpiska bosishni esinglardan chiqmasin. Nechta kitob olsak olyapmiz biz ham. Do'stlar, keyingi videolar yaxshi chiqishi uchun like obuna bo'linglar. Shuncha mehnat. Bugun challengeimizda qancha narsalar qoldi biz ham. Da, shunchalik tez gapirishimni bilmayman, lekin ну да, like bilan obuna bo'lishga arziydi. Yoma-ya, yo'g'u boshqa qolmabdi do'stlar, hammasini chopib ketibmiz. Do'stlar, like bo'linglar. Sizlar bilan gamer bo'lyapti. Keyingi videomizda apps portal ko'ramiz do'stlar. Like bilan obuna bo'linglar. Bu 4-qism bo'lyapti. Sizlar bilan yana bir bor gamer hozir yo'lab qolamiz ketdi. Bo'pti, sizlar bilan gamer bo'ldi. Hay, like obuna bo'linglar.